Can't hold us some, you're my
Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 18 mart 2019 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda dushanba kuni boshlandi. Hozir Toshkent vaqti bilan ertalab soat 8:05 o'tdi. Biz yashab turgan Kanadaning Toronto shahrida esa hali shanba oqshomi boshlanib, hali tong otgani yo'q. Hozir bizda tungi soat 11:05 o'tdi. Yarim 45 minutdan keyin 55 minutdan keyin yarim tun bo'ladi. Ana shu 55 minut, 45 minut biz siz bilan birinchi ko'rsatuvimizni, ikkinchisini ham davom ettiramiz, chunki bugun mana shunga mos voqea va hodisalar ro'y berdiki, biz o'z quvonchimiz va g'azabimizni, o'z mehru muhabbatimiz va nafratimizni ochiq oydin bildirmasak, biz bo'lmay qolamiz. Bu dunyoda yaxshi gapdan quvonib yashaydi Ismat Xushev, yomon va ig'vo gapdan asabiylashadi. Lekin umidsizlikka va tushkunlikka tushmaydi. Avval yaxshi gapdan boshlaymiz. Demak, bugun men yakshanba kuni hozir bizda tugayapti. Bir oqshom orom olganimizdan keyin bizda dushanba boshlanadi. O'zbekistonda esa hozir dushanba boshlandi. Bugun demak, men sizning huzuringizga 5-6 marta dastur bilan chiqishim kerak edi. Va'da qilgan ijodiy rejalarim ko'p edi. Inoyatovni siyosiy portretini tugatishim, Zelimxon Haydarovni boshlashim, Bosh vazir O'tkir Sultonov haqida gapirishim, Usmon Azimovga bag'ishlangan Abdulla Oripovning she'ri Amerika Qo'shma Shtatlarida qanday tug'ilgani, Usmon Azimovni yoqtirmay yurgan Abdulla Oripov umrining so'nggi damlarida nechuk birdaniga unga bag'ishlab she'r yozgani tarixini va yana boshqa bir qator dil so'zlarim bor edi. Xususan O'zbekiston televideniyasida emas, balki Zo'r TV va Sevimli telekanallarida qo'yilayotgan ba'zi bir ibratli ko'rsatuvlar haqida fikr aytmoqchi edim. Bu ijodiy rejalar hammasi bugun barbod bo'ldi. Sababi Shukrullo Rahmatovich Mirsaidov haqida men boshlab, keyin 5-6 ta dasturni olib boraman deb o'ylab xato qildim. Shukrullo Rahmatovich Mirsaidovning fojiali hayoti haqida gapirar ekanman, uning xor zorlikda o'tgan umri haqida bayon qilar ekanman, o'tgan voqealar ko'z o'ngimda gavdalanib, u kishiga bag'ishlangan she'r o'qigan paytda men o'zimni tutib tura olmadim. Ko'z yoshlarim meni tamomila asir qilib oldi va tabiiyki, dasturni bir balo qilib tugatdim, lekin meni davleniyam chiqib ketdi va kun bo'yi men qaytolmadim sizning huzuringizga. Hayotda gohida mana shunday bo'ladi. Og'ir va alamli kunlarini eslab, sen buni yuragingga yaqin olsang, sen yosh boladik ko'z yoshlar asiriga aylanasan va sen yig'lay boshlaysan. Mumkin emas teledastur olib borayotgan odam yig'lashi, o'zini ojizligini, irodasizligini ko'rsatishi butun ommaga
lekin men ham odamman. Shuning uchun men bugun uzr so'rayman. O'sha tele dasturim efirda turibdi, yig'lab o'qigan she'rlarim uchun. Lekin hayot davom etaveradi. Men kun bo'yi xafa bo'lib yurdim. Sababi meni o'sha tele dasturim ya undan keyingi tele dasturimga Jasur Tojiddinov ismli bir yoshgina yigitcha kimdandir bir 100 dollar olgan shekilli, boshqacha bo'lishi mumkin emas, meni juda haqorat qilib, juda menga aliga qilgan ekan. Men uni bugun o'qib beraman. Va uni siz tushunasizki, kimlar uni qo'lga olganini eslab qoling. Jasur Tojiddinov. Men hozir o'zimga kelib, Facebookdan uni izlab, ertalab ko'rdim. Suratiga qaradim, yoshgina yigit iyagiga qo'lini tirab turgan surati va hozir qarasam, to'rtta boshqa Tojiddinlar bor, u olib tashlagan o'zini Facebookdan. Nima uchun bilmadim. Chunki Ismat Xushov bilan o'ynashish bu juda xavfli o'yin ekanligini o'sha pul bergan odamlarga yo bergan qaytarib yo ulardan qochib ketgan shekilli. Bu masalaga biz hali qaytamiz. Eslab qoling, yozib oling va bu yigitga nisbatan o'z munosabatingizni bildiring. Men xatini o'qib bergandan keyin. Bugun men kun haqida, bugungi yakshanba kun haqida siz aziz muxlislarimga axborot beryapman. Kun bo'yi asabiylashib yurdim. Odam yig'laganidan keyin bilasiz qanday holga tushishini. Har qalay men bugun yig'ladim. Shukrlar Rahmatovich Mirsaidovni xor zorlikda o'tgan umri uchun. U kishiga biz xiyonat qilganimiz uchun. Ismat Xushov emas, biz o'zbeklar uni himoya qila olmadik. Uni xor zorlikdan qutqaza olmadik. Uni yonida turganlar yo'q qilindi hammasi. Bu Shavkat Mirziyoyev davriga kelib endi bu odam haqida biz gapirishimiz kerak. Shavkat Mirziyoyev adolatni tiklayapti. Biz bugun sizga yana qaytamiz Shavkat Mirziyoyev. Biz 2,5 yildan buyon inqilobiy o'zgarishlar deb gapirib kelgan prezident bugun dunyo o'zbeklari siz aziz do'stlarimizga quloq soldi. Ismat Xushov yozgan xatga javob berdi va bugun 16 yildan buyon O'zbekistonga borolmay yurgan kanadalik bir vatandoshimiz onasi vafot etgan Faxriddin Xudoyqulovga ruxsat bering deb yozgan meni xatimga javob bo'ldi va 24 soat o'tar o'tmas bugun bir necha soatlar muqaddam Faxriddin Xudoyqulov Toshkent aeroportidan chiqib pasport kontroldan eson-omon o'tib qarindosh urug'lari davrasiga turib menga telefon qildi. Men Toshkentdaman deb. Mana sizga Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston prezidentini xorijdagi vatandoshlarga asl munosabati mana endi ko'rasiz. Podvalda o'tirgan, qo'liga kishan solingan sotqin va xoin generallar agar qamalmaganda bugun Faxriddin Xudoyqulov O'zbekistonga kirib bora olmasdi. Ismat Xushovning maktubiga O'zbekiston prezidenti bu qadar ijobiy tez javob bera olmas, chunki bular hamma yo'laklarni yopib olishgan edi. Xat o'tmasdi. Bugun vaziyat o'zgardi. Bir boshdan boshlaymiz. Meni haqorat qildi bugun bittasi, lekin meni 100 ta odam, 1000 ta odam himoya qilib chiqdi. Ana shu narsalardan boshlaymiz. Demak, men qaytib o'qib berib o'tirmayman. Nimani? Xo'p, bugungi dasturimizdan oldingi ikkita dasturda o'zlaringiz ko'rib olasizlar. Xo'p, bu dasturlarda demak, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga dunyo o'zbeklari bosh muharriridan maktub.
O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga, nusxasi Davlat xavfsizlik xizmati raisi Abdusalom Azizovga, dunyo o'zbeklari bosh muharriri Ismat Xushovdan. Hurmatli Shavkat Miromonovich, Kanadada istiqomat qiluvchi vatandoshimiz Faxriddin Xudoyqulovning onalari Rahima aya 80 yoshda Samarqandda vafot etdilar. Shu munosabat bilan Xudoyqulovga onalarini so'nggi yo'lga kuzatish va ta'ziya marosimlarida ishtirok etish uchun O'zbekistonga borib kelishiga ruxsat berishingizni iltimos qilaman. Faxriddin Xudoyqulov asli Samarqandning Narpay tumanidan bo'lib 16 yildan buyon muhojirotda istiqomat qiladi. Kasbi jurnalist. U O'zbekistonga va o'zbek xalqiga mehr-muhabbatli, siz olib borayotgan yangilanish va yaxshilanish siyosatiga sadoqatli yigit. Sizga hurmat va ehtirom bilan Ismat Xushov, dunyo o'zbeklari bosh muharriri, 14 mart 2019 yil, Toronto shahri, Kanada. Dunyo o'zbeklaridan. Aziz vatandoshlar, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning ruxsati bilan Kanadada 16 yildan buyon O'zbekistonga borolmay yashab kelayotgan Faxriddin Xudoyqulov bugun 17 martdan 18 martga o'tar kechasi yarim tunda O'zbekistonga kirib bordi. U hozirgina menga Toshkent xalqaro aeroportidan telefon qilib, eson-omon yetib kelganini, uni yaxshi kutib olishganini aytdi. Shu munosabat bilan rasmiylar kutib olishdi uni. Oddiy odamlar emas. Shu munosabat bilan dunyo o'zbeklari nomidan iltimosimizni yerda qoldirmay, boshiga og'ir kun tushgan vatandoshimizning O'zbekistonga borib, onasi vafoti munosabati bilan janoza marosimlarida ishtirok etib kelishiga ruxsat bergan O'zbekistonning adolatli va jasoratli prezidenti Shavkat Mirziyoyevga chuqur minnatdorchilik bildiraman. Ismat Xushov, dunyo o'zbeklari bosh muharriri, 17 mart 2019 yil, Toronto shahri, Kanada. Mana sizga hayotni o'zgarishi, O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayoti tamomila yangi pog'onaga ko'tarildi. Mana shu voqea bilan bugun O'zbekistonni u yoki bu bahonai sabab bilan aniqrog'i Karim va Inoyatovlarning diktaturasi tufayli tark etgan vatandoshlar hayotida tamomila yangi davr boshlandi. Bugundan e'tiboran. Yodingizda saqlang shu narsani. Mirziyoyevni maqtaganimizda, u kishiga biz mehr-muhabbat bildirganimizda, mana bu yigitga o'xshab, birovlarning pulini olib, birovlarning topshirig'i bilan bizga malomat toshlarini otishmaydi, haqorat qilayotganlar. Bular Mirziyoyevni mamlakatni yangilashiga qarama-qarshi bo'lgan qaro kuchlarning yugurdaklari, hamtovoqlari, yoshlarini ular qo'lga olishmoqchi. Bo'lmaydi hech narsa. Siz zindonga kirdingizmi? Qolganlaringiz ham, bu yigit ham kiradi ertaga. Siz nima deyapsiz? Mamlakatda hayot mamot jangi ketayotgan paytda siz bizga hozir hujum qilsangiz, bu O'zbekistondagi yangilanishga qarshi hujum hisoblanadi. Nima uchun? Bugun men ikkita dastur qildim. Ikkita dasturga kelgan yuzlab bugun men savollarni o'qib bermaguncha nima tugamaydi? Men yotmayman, uxlamayman. Ana shunda bilasiz. Qanaqangi odamlarni ongida men Kanadada turib inqilob hosil qilayotganimni haqorat qiling, mayli. Men hammasini ko'taraman, lekin xalqimni haqorat qilmang. Xalqimga zug'um o'tkazmang. Siz xalqimni 27 yil oyoq osti qildingiz. 27 yil zug'um o'tkazdingiz. Men endi podvalga tushasan hammang deb gapirganimdan keyin o'zlaringni trollaringni menga yo'llamoqchimisan? Ismat Xushov bilan bunaqangi o'yinlar o'tmaydi. Ismat Xushov do'stga do'st, raqibga raqib. Menday raqibni ehtimol topolmasdan hech qachon. U andishani otini qo'rqoq qo'yadigan latta landavur Ismat Xushov emas. U menga to'g'ri kelmaydi. Men Kanadadan turib nimalar qilayotganimni, nimalarni amalga oshirayotganimni mana bugun bittasini hozir ko'ryapsiz. Qolganini sekin asta mana bu yigit timsolida biz sizga yaqin kunlarda nimaga olib tashading bugun? Facebookdagi sahifangni, suratingni qo'yib qo'y, qo'rqmasang, mard bo'lsang. Kim seni o'rgatganini aytsang, ular podvalga tushadi, sen chiqasan, sen ketasan. Uka, yoshgina bola ekansan. Ha, o'ylayapsanmi sen kimni nima uchun haqorat qilyapsan, Ismat Xushovni? Men senga yosh bola tengdoshingmanmi sen?
Xo'p, demak aziz do'stlar, men bugun demak gap so'zni shu yerda to'xtatamizda birdaniga nimadan boshlaymiz? Xo'p, nimadan boshlaymiz? Demak, bugungi nimani ochamiz? Tak. Bugun demak avval Shukrullo Mirsaidov haqidagi dasturimizni demak, Shukrullo Rahmatovich Mirsaidovning porloq xotirasiga bag'ishlanadigan bu dasturimizda u kishiga qilingan barcha xoinlik va sotqinliklarimiz uchun uzr so'rashimiz kerak. Shukrullo Rahmatovich Mirsaidov haqidagi dasturni aytib berib o'tirmayman. Dunyo o'zbeklarida va YouTube'dagi Ismat Xushov telekanaliga kirsangiz, meni aziz do'stlarim, u yerda hammasi bor. Abu Bakr Xudoyqulov, Abror Mavlonov, Murodjon Mannonov, Karimov og'a Xorazmdan bugun Qibrayda dam olyaptilar. Otabek Toshev, Bashorat Eshova, Tolibjon Shamsiddinov, Rustam Ikromov va bu ismlarni men juda ko'p o'qishim mumkin. Demak, Shukrullo Rahmatovich Mirsaidovning porloq xotirasiga bag'ishlangan bu dasturimizni bugungi kelgan savol javoblar bilan boshlaymiz. Gapni ko'paytirmay. Ma'rufjon To'raboyev, aka, odamni titratib yubordingiz. Rosa, ko'zlarimdan yosh chiqib ketdi-ku. Men yig'lab o'qigandan keyin siz yig'lamaysizmi, ukajon? Sohib Rabbimov, Karimov ateist, u faqat o'ziga o'xshagan haromxo'rlarni olib qolgan. Ularning ichida bitta vijdonli Shavkat aka bo'lgan. Xudoga shukr, bizni baxtimizga shu inson taxtni olib qoldi. Shu odam bo'lmaganda taxtni talashib hukumat tugardi. 100% men qo'shilaman. 100% qo'shilaman, ukajon. Fikringizga. Rustam Yusupov, assalomu alaykum Ismat aka. Sizni ko'rsatuvlaringizni doimo ko'rib boraman. Haqiqiy mard insonsiz. Men ham kitobdanman. Faxrlanaman siz bilan. Haqiqat haqida shunchalik yurakdan gapirasiz. Har qanday insonning yuragi larzaga keladi. Doimo yangani, farzandlarimizni, asosiysi zahmatkash o'zbek xalqi baxtiga sog' bo'ling. G'afur G'ulom aytgan ekan, sizni vatan kutadi. Ishonchim komilki, tez kunlarda podpischiklari soni 100 mingdan oshadi. Hammasi uchun sizga katta rahmat. Rustam Yusupovga rahmat, Sohib Raqib Rabbimovga, Ma'rufjon To'raboyevga. Tohir Abdurahmonov, Shuhrat Nusratov, esimni bir odamning qo'liga berib qo'yilsa, bugun meni ertaga sizni qamaydi deb bashorat qilgan edi. Tohir Abdurahmonov, Shuhrat Nusratov juda to'g'ri aytgan edi. Qoyil sizga, o'zbeklarni ko'zini ochyapsiz. Hech ham to'xtamang deydi. Boshqa bir muxlisimiz, Low Legislation Clerk, inglizcha ham qo'yibdi bu kishi. Murodillo Rahimov, salom Ismat Mahmudovich, otangizga rahmat, siz yig'ladingiz. Buyuk insonni Shukrullo Mirsaidovni eslab men dod deb yig'ladim. Men ham musofir yurtda 20 yil bo'ldi yashaganimga. Vatanimni sog'inaman, lekin bu yerdan topadigan pulni topolmayman. Sabr qilishga majburman aka, bardam bo'ling. Oilangiz, farzandlaringiz, nabiralaringiz yoningizda. Shukr qiling, vatanga qaytishingizga nasib qilsin. Alloh madadkor bo'lsin. Ijodingizga omad, Murodillo Rahimov, Moskva shahri, 17 mart 2019-yil. Murodillo rahmat do'stim. Nizom Middinovich, Karimov paraslar eshitib qo'ysin sizni ko'rsatuvlaringizni deyapti. Rahmat Nizomjon. Bobur Sadullayev, joylari jannatda bo'lsin Shukrullo Mirsaidovning. Siz ozodlikdan aytar edingiz shu mard inson haqida. Salohiddin Inomov, rahmat Boburjon. Rahmat sizga ham Ismat aka, eslatganingiz uchun. Umringiz uzoq bo'lsin. O'zbek xalqi uchun sog' omon bo'ling. Farzandlaringiz uchun ham omon bo'ling. Salohiddin Inomov, rahmat. Живу в Америке, штат Флорида. Assalomu alaykum Ismat aka. Shukrullo Mirsaidov yaxshi inson bo'lgan. Qiziq, bu bizga yangilik bo'ldi. 1990-yil Moskva deputatlar sezdi. Siz ham bormidingiz u yerda? Karimov, Nazarboyev, Yeltsin. Men bo'lganman ukajon, bu sezlarda hali bizga ham shu sez paytlari Moskvada edik. Men adabiyot gazetasining muxbiri sifatida borganman sezni ishini yoritish uchun. Lekin qarang, Shukrullo Mirsaidov haqida eshitmagan ekan. Yosh avlod bilmaydi. Men dasturimni boshida aytdim. Yosh avlod 20-30 yoshlar bilmaydi u kishini. Eshitmagan. Lekin shunday mard odamlar bor ekan. Mana Ali bobo Floridadan aytyaptilar. Biz eshitmagan edik, deyapti Mirsaidovni.
Salohiddin Inomov, Alloh rahmat qilsin, rahmat, shukrlar rahmatingizni. Erkaboy Hayitov, haqiqatni aytdingiz, rahmat Ismat aka. Arkaboy rahmat. Ilhom Davron, shukr aka, shaldir shuldir odam bo'lgan ekan. Bunday odamdan yomonlik chiqmaydi. Nizomiddinovich, oddiy xalq Mirsaidovni qachon qazo qilganini ham bilmagan, lekin buni o'sha yerdagi deputatlar lekin birortasi nima uchun o'ldi, kim o'ldirdi deb hech kim qiziqmagan. Aniqrog'i amalidan ajrab ketishdan qo'rqqan. Endi u kishining pok nomini tiklamoq kerak. Nizom rahmat. Umid Abdulfayz, Ofarid Tasanno, Olga, biz siz bilan. Murod Usmon, Ismatjon, prezidentimiz Mirziyoyevni umri uzoq bo'lsin. Bir kichkina narsaga e'tibor bermayaptimi, bilmadim. Sizdan iltimos, hokimlar va boshqa rahbarlarning og'zaki buyruqlarini taqiqlash haqida qonun chiqarish kerak. Yaxshi, biz Mirsaidov haqida gapiryapmiz aka. Rahmat Murodjon. Mavzuni o'zgartirmaylar unaqa. Kecha bittalari mana bitta turib, men mavzu qolib Amerika choyxonasida unaqa dedi. Men bugun telefon qilib aytdim. Yo, meni dasturimni ko'ring, yo Amerika choyxonasiga o'ting dedim. Bu yerdagi mavzu qolib, meni dasturim, kanallarim orqali boshqa mavzularni bu yerga tiqishtirmanglar. Choyxona Amerika Washington choyxonasini men hurmat qilaman. Lekin meni dasturim alohida, u alohida. Uni boshqa joyga borib targ'ib qiling. Ismat Xushovni dasturida emas. Meni muxlislarim ko'pligidan foydalanmanglar. Xo'p, Rahmatullo Mahmadiyev. Ismat aka, Mirsaidovni joyi jannatda bo'lsin. Lekin Mirsaidov Toshkent shahrida boshliq bo'lganida marhum Sharof Rashidovni jasadini kechasi go'rini ochtirib chiqarib tashlashga qaror chiqarib bergan. Bu musulmonchilikka to'g'ri kelmas, lekin u shu ishni qildi. Siz bunga nima deysiz? Birinchidan, bu yerda Mirsaidovda hech narsani aligisi yo'q. Uni Kremldan topshiriq kelgan. Kremldan kelgan topshiriqni O'zbekistonning birinchi rahbarlari bajargan. Mirsaidovning mutlaq aloqasi yo'q. Yodingizda tursin. Hech qanaqangi qaror chiqmagan. Nizom Inoyatovni millati qanaqa? O'zbek emas ukajon. Kristina Birukova, Ismat aka, savol: Karimovni xotini, ya'ni Tatyana Karimova musulmonchilik dinni qabul qilganmi? Bekor gap. Ular mana shunaqa gap tarqatishgan. Xalqni yanada ko'proq asir qilish uchun. Hech qanaqangi Tatyana Karimovna musulmon dinni qabul qilmagan, bilib qo'ying. Ular mana shu gaplar bilan obro' olib xalqni ezishda davom etishgan. Luttivozlar, muttahamlar. Muttaham desam bir trolchasi menga hali o'qib beraman xatini. Sivolichlar, parazitlar. Sallarda umring tugadi, davring o'tdi, всё, ketdi bu yerdan. Endi bular yopishadi endi. Davr tugadi. Endi trolchalar orqali menga hujum qiladi. Ha, mard bo'lsang o'zing chiq menga. Aytgan joyingga uchib boraman. Abduhal Mo'minov juda chiroyli so'z o'yini qilgan, men to'g'ri qilgan deb o'ylayman. To'g'ri, qo'rqoqmiz deyapti Abduhal Mo'minov. Lekin qo'rqoqligimizni andisha deya o'zimizni ovutib ham qo'yamiz. Ismatjon, siz esa andishasizsiz. Afsuski, sizdagi andishasiz qo'rqmaslar kam bizni jamiyatda. Juda to'g'ri aytgansiz, do'stim. Ya, Jivo va Amerika keyin u kishiga qarshi hujumga o'tadi. Abduhal Mo'minov, andishasiz nima deyapsiz? Deyapsiz. Nimajon, bu Ali bobo, bu yigit haqorat qilmagan meni. Siz noto'g'ri tushunmaysiz. Meni haqorat qilmagan u yigit. Andishasiz deb, u yaxshi ma'noda aytyapti, andishasiz deb. O'zbek xalqi andishasiz bu qo'shtinoq ichida. Andishalik bo'lib mana shuna holga keldik. Shuning uchun unga nima qilmang? Bu yerda ancha tortishibsizlar. Hop, siz bunga emas, mana bu mashinlik, mana bu trolchaga qarshi gapiring. Men hozir o'qib beraman uni haqoratlar xatini. Bugun mana oila a'zolarimni hammasini xafa qildi. Qizlarim yig'lagan, butun oilam xafa bo'lgan. Hamsa mana shunaqa deb o'qib berishdi. Juda xafa bo'ldim. Hozir o'qib beraman sizga. Tay, bular ikkovi tortishibdi, nima qilmaylar? Nima Jivo va Amerika, Ali bobo, Abduhalim Mo'minov juda yaxshi to'g'ri aytgan, to'g'ri tushunibsizlar. Mana omon bo'ling, da zdravstvuy dunyo o'zbeklar deb xayrlashibdilar. Rahmat sizlarga. Tay, demak aziz do'stlar, endi bu yerda biz hozir Shavkat Mirziyoyev davriga kelib Shukrullo Mirsaidovni nomi oqlanishi kerak dedim va Oliy sudga Dilbar opa oilalari murojaat qilishlari kerak dedim.
Men bu ko'rsatuvlarim bilan Mirziyoyev bilan Karimov davrini farqlarini o'zbek xalqiga, meni muxlislarimga ko'rsatib beryapman va biz nima uchun Mirziyoyevni qadriga yetishimiz lozimligi haqida gapiryapman. Endi aziz do'stlar, bir ikkita Shavkat Mirziyoyev hech qachon Mirsaidovday xor bo'lgan siyosatchilarni davrini qaytarmaydi. Mirziyoyev davrida hech kim siyosiy qarashlari uchun oyoq osti qirilmaydi. Men buni 100% ishonganim uchun ikki davrni solishtirib bir xulosa qilinglar deyapman. Mirsaidovni dahshatli fojialari Mirziyoyev davrida hech qachon boshqa kishilarga nisbatan takrorlamasligini, biz bu prezidentni qadriga yetishimiz kerakligini men bugun ko'zda yosh bilan gapirdim. Uni siz o'sha dasturda o'qisangiz, nima uchun yig'lavorganimni va nima uchun kun bo'yi dastur qilolmaganimni anglab yetasiz. Qarang, meni dasturlarim qanchalik mashhurki. Bugun men nimani Mirsaidovni yap yalong'ich qilib Toshkent viloyatida bir guruh banditlar, jinoyatchilar urib ketishga yarim kecha u kishi militsiyaxonaga borgan dedim. Banditlar emas. Ular davlatni maxsus xizmatlarda odamlari Karimovni topshirig'i bilan inoyatni odamlari maxsus xizmatdagi haligi qamoqxonada odamlarni uruvchilar borib o'g'irlab ketgan Mirsaidovni. Qoyilmisiz? Mana bugun o'sha Mirsaidovni o'g'irlab, urib ketgan o'sha Toshkent viloyatidagi joyda aytib o'tib ketuvdim. Menga bir odam bugun ovoz qoldirdi. Menman o'sha haligi Mirsaidov o'sha urib ketganda men so'roq qilganman deb. Qoyilmisiz mana meni dasturim mashhurligini? Birgalashib eshitamiz aziz do'stlarim. Mana qanchalik ta'sir kuchi bu dunyoda Ismat Xushovni va uni dasturlarini. Men dahshatga tushdim. Tak. Quloq soling. Boshqa gapiray. Assalomu alaykum, Ismat Mahmudovich. Kelayotgan Navro'z bayramlari bilan. Hozir sizni Shukrullo Rahmatovich to'g'risida gapirgan gaplaringizni eshitib, jonli efirda ko'rib man o'zimni ham ko'zimga yosh keldi. Men odamni o'sha paytda ham hurmat qilardim, hozir ham hurmat qilaman. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, joylari jannatdan bo'lsin. Odamiga 93 yil hozir aniq oy chislosi esimda yo'q. O'sha yuqorichi Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida hujum uyushtirilgandan keyin u odamni Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasiga o'sha sentr Lunacharskoy deydi, o'sha yerga olib kelishdi. Men o'sha paytda Toshkent viloyati jinoyat qidiruv boshqarmasida katta tezkor vakil edim, starshiy oper edim ruschasiga. Odam bilan keyin men o'sha uyushgan jinoyatchilikka qarshi bo'lim boshlig'i To'rayev Shuhrat Obidovich bilan birga suhbatlashdik. Shunda u odam vazminlik bilan boshliqlikni, bolalarim sizlar hali hech narsaga tushunmaysizlar, qidirmanglar, baribir topolmaysizlar. Men o'zim bilaman bu narsalarni kim uyushtirayotganini. Hali sizlar ko'p narsadan bexabarsizlar, hali xudo xolasa ko'p narsalar ochilib ketadi degan. Biz ancha suhbatlashib o'tirdik odam bilan. Keyin o'sha payt ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Ismoilov Nosirdan Ahadovich degan general mayor edi, u odam ham o'tib ketdi, juda yaxshi inson edi general. Keyin o'zlari suhbatlashib odamni kuzatib qo'ydilar. Hozir sizni gaplaringizni eshitib Ismat aka juda men ham to'lqinlanib ketdim. Haqiqatan odam to'g'risida matbuotda bironta narsa e'lon qilinmadi, boshqa qilinmadi. Men o'zim sizni shu jazoni o'tayotgan paytimda Begobod shahridagi qamoqxonada shu Kipo degan radio chambalarda shu Ozodlik radiosi orqali sizni eshitib turardim. Sizni muhojiratga chiqib ketganligingizni, Kanadaga chiqib ketganligingizni, o'shanda haqiqatda chetda turib bo'lsa ham, u paytda Ozodlik radiosi orqali Amerika ovozi BBC orqali O'zbekistonda bo'layotgan voqealarni haqiqat bilan, adolat bilan, qo'rqmasdan, o'sha paytda qo'rqmasdan gapiradigan yolg'iz siz edingiz. Ozodlik radiosidagi boshqa vatandoshlardan tashqari. Baraka toping, umringiz uzoq bo'lsin, ish qilib, ishlaringizga rivoj tilayman. Mana Alloh kechiksiz hamdu sanolar bo'lsin, Shavkat Miromonovich prezident bo'lganlaridan keyin bizga o'xshagan ko'p o'tirgan, nohaqdan o'tirgan mahkumlar ozodlikka chiqdi. Ko'pchiligini mana ishlari qayta ko'rilyapti. Men shu sizni shu efirga chiqayotganingizni kutib o'tiraman. Doim sizni shu to'lqinlanib gapirayotganingizni, shu O'zbekistonda bo'layotgan voqealarga, xalqimizga, vatanimizga, muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovichga sodiqligingizga men prosta tan beraman. Va yana shu yaqinda shu o'zimizni vatandoshlarimiz to'g'risida shu chetga chiqib ketgan muhojiratda yashayotgan vatandoshlarimiz, kuchli tadbirkorlar to'g'risida va nohaqdan chiqib ketgan odamlar to'g'risida jon kuydirib gapirasiz. Buning uchun umringiz uzoq bo'lsin, baraka toping ish qilib. Iloyim sizni qilayotgan hamma ishlaringiz mana shu amalga oshsin.
Bizlar xudo xolisa Allohdan so'rab qolamiz, muhtaram prezidentimizdan so'rab qolamiz. Siz vatanga qaytib shu o'zimizni televideniyada jonli efirda chiqib, har kuni bo'lsa ham 1 soat, 2 soat xalqni shu adolatga uyg'otib, shu xalqni o'zini haq huquqlarini tanib olishini, o'zini haq huquqlarini qonun oldida, shu prezidentimiz oldida o'zini himoya qilishlariga siz erishishingizga biz chin dildan tilakdoshmiz va Allohdan so'rab qolamiz. Inshaalloh vatanga qaytishingizga men tilakdoshman. Mana shu chet elda yurgan mana vatandoshlarimizni siz vatanga qaytganini va O'zbekistondan chiqib men o'zbekman deb Jahon boks federatsiyasiga prezident bo'lgan hurmatli Rahimov G'ofur Ahmedovich, siz ko'p gapirasiz, mana shu sizni efirlaringizdan keyin, sizni muloqotlaringizdan keyin, sizni chiqishlaringizdan keyin oddiy xalq ham bildi uni odamni kimligini, haqiqatdan O'zbekistonga foydasi tegishini, o'zbek sportchilarini qo'llab-quvvatlashini. Mana shunaqa odamlar ko'paysa O'zbekiston inshaalloh rivojlanadi. Baraka toping, sizga katta rahmat muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovichga katta rahmat. Sog' salomat bo'ling Ismat aka. Baraka toping iloyim. Meni agar ko'rib turgan bo'lsangiz aka, sizga katta rahmat Qudrat aka. Demak, biz siz bilan aloqadamiz. Aziz do'stlar, ko'rdingiz Shukrullo Rahmatovich Mirsaidovni Karimovni topshirig'i bilan Inoyatov va Ichki ishlar vazirligining o'sha paytdagi bir guruh bezori haligi operativniklari o'g'irlab ketib, urib, u kishini qo'rqitish uchun o'sha dalalarga tashlab ketgan paytda militsiyaxonaga u kishi borgan, mana shu odam Toshkent Obil uvidida operativniy bo'limlarni boshlig'laridan biri, mana o'zi bugun meni topib ovozlarini yuboribdi, buni biz eshitdik. Mana endi bu kishiga rahmat aytamiz, biz bu kishi bilan aloqada bo'lamiz. Demak, aziz do'stlar, endi yana bir lahza bu yerda yana bir narsa bor. Xuddi shunaqa gap. Assalomu alaykum, sizga o'rning salomatlashsiz, salomon ko'rsatuvlarda turatib olgiz bilan. Mana bugun 17-mart yakshanba kuni ikkala ko'rsatuvlaringizni ko'rdim, ayniqsa birinchi ko'rsatuvingizda, yarim soatlik ko'rsatuvingizda yig'lab ko'rdim, ko'zimda yosh bilan ko'rdim. Shu vaqtgacha yig'laganim yo'q edim, yig'lab yubordim-da. Shunday ta'sirli qilib olib bordingiz. Xuddilar otalar so'zi aqlni ko'rsatuvini ko'rib yig'lagandek bo'ldim. Yig'lab yubordim. Juda qattiq ta'sir qilgan o'quvchilarga ko'rsatuvlaringiz. Nihoyatda to'g'ri, adolatli ko'rsatuv bo'lgan ekan, har qanday insonning yuragiga ta'sir qiladi. Endi hammani ham ta'sir qilmaydi, yuragida yuragi yo'q, ichida aynaqangi qora ko'rolmaydigan odamlarga ta'sir qilmaydi, ularga bomba tashlab olishdan ta'sir qilmaydi bunaqa odamlarga. Bunaqalardan o'zi Alloh uzoq qilsin. Mayli, rahmat sizga, ijodingizga baraka, sog'lik salomatlik. Rahmat sizga, Tohirjon aka Krasnoyarskdan. Demak, aziz do'stlar, biz endi hozir hozirgina bir narsa keldi. Assalomu alaykum Ismat aka. Salomlaringiz yaxshimi? Uydagilar, bolalar, kana ham hammasi yaxshimi? Kanadada ob-havo qalay? Sizni ko'rib juda xursand bo'lamiz aka, bu mayli, bu jonli efir uchun emas, o'zingiz uchun bu. Hali ochganingizda bir 5 minut vaqt top. Demak, bu shaxsiy xat ekan, hozir keldi. Men o'yladimki, demak, aziz do'stlar, bu kishi hozir mana bu Toshkent Obil uvidida ishlagan va keyin qamalib ketgan odamdan hozir kelgani uchun o'yladimki, bu bizni dasturga taalluqli deb, bu shaxsiy gap ekan. Aziz do'stlar, demak, mana hozir ko'rdingiz, bizda hozir demak yana 5 minut men ana bu muttahamni xatini o'qib berishdan oldin, demak, bu yerda hozir men The Trans Mountain Expand. Demak, bir rov haligi qilib tezgina o'tishimiz kerak. Faxriddin Xudoyqulov, demak, onalari vafoti munosabati bilan O'zbekistonga biz iltimos qildik, davlat hukumat rahbaridan, prezidentimizdan va kerakli tashkilotlardan. Ular bizga quloq solishdi, Ismat Xush yozgan maktubi va murojaati asosida
Fahriddin Xudoyqulovga ruxsat berildi. Bugun Fahriddin Xudoyqulov Toshkent aeroportiga borib, pasport kontroldan eson-omon o'tgandan keyin hech kim hech qanday savol bermagan. Rasmiylar kutib olishdi va u menga telefon qildi. O'shangacha u ishonmagan. Bunday bo'lishi mumkinligini. Shavkat Mirziyoyevga shon sharaflar bo'lsin. Mana endi mana shu dasturga kelgan munosabatlarini birgalashib eshitamiz. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga shon sharaflar bo'lsin. O'zbek xalqi baxtiga sog' omon bo'lsinlar. Asadbek Hamzayev. Rahmat do'stim. Baho, Ismat aka, O'zbekiston aeroporti haqida ko'rsatuv tayyorlaysiz degan keladigan odamlar ham, ketadigan odamlar ham aeroportni tashqarisidan reshotka orqasidan kuzatasiz. Boshqa davlatlarga o'xshab odamlar aeroport ichiga kira olmaydi. Bu endi alohida mavzu bo'ladi. Biz bu mavzuga hali qaytamiz, ukajon. Demak, biz hozir Fahriddin Xudoyqulovni prezident ruxsati bilan 16 yil O'zbekistonga bora olmagan kishilar sekin-asta mamlakatga boryapti. Butun tashqarida yurgan o'zbeklar bayram qiladigan holat bugun yuz berdi. Ana shu haqida gaplashaylik. Aeroportlar ikkinchi masala ukajon. Abdug'ofir Abdullayev, assalomu alaykum Ismat aka. Siz ezgulik va haqni yaxshi ko'radigan samimiy, haqparvar insonsiz. Sizdaqalar ko'payishi, xalq manfaati Shavkat akani kamtarligidan bilsa bo'ladi, odamgarchiliklarini. Mana Abdug'ofir Abdullayev, ming rahmat. Raujaddin Jenibekov, assalomu alaykum Ismat qo'shib. Biz uxlamay sizning efirga chiqishingizni kutib o'tiramiz. Nimaga kech chiqasiz? Ana nimaga nishun o'z vataniga, ota-onasiga, og'ayini, qarindoshini tug'gan, tug'usganini, o'z onasini janozasini borish bo'lg'ish uchun siz Qatarga tushib, prezidentimizdan Fahriddin Xudoyqulov uchun o'z onajonini janozasiga kelgan Fahriddin Xudoyqulov ular jinoyat ish biz shaxsan o'zim Fahriddin Xudoyqulovga onamizning Allohu taolaga o'z ona topshirganini teng. Bu turkcha nima qirg'izcha ekan, mani kechirasiz. Ismat Xushov, sizga insonlarga hamisha yordam, arqadosh bo'lganingiz uchun katta-katta rahmatlar aytaman. Bu kishi Fahriddin Xudoyqulovni onasi vafot etganiga ta'ziya bildirgan, qirg'izistonlik qirg'iz tilida va Mirziyoyevga rahmat aytgan, Ismat Xushovga shon sharaflar bo'lsin degan. A men aytamanki, prezidentga shon sharaflar bo'lsin deyman. Bizga prezidentni Xudo yetkazdi. Nevajna degan nom ostida. Assalomu alaykum Ismat aka. Koreyadan alangali salom. Sizning gaplaringiz insonni yorqin va porloq kelajagiga intilishini va umidini so'ndirmaslik tuyg'ularini jo'shqinlantirib yuboradi. Men Koreyadan turib, sizning ushbu olib borayotgan ijodlaringizni qo'llab-quvvatlashga bel bog'laganman, qasam ichganman. Koreyadan katta salom. Rahmat, lekin nevajna deb nom qo'ymang, ismingizni yozing. Aeroportlari hamon zamon talabiga javob bermaydi. Men boya aytdim, baha. Aeroport keyin. Qarshi aeroporti qanday bo'lsa shunday turibdi. Bu gap to'g'ri, Qarshi aeroportlarini qayta qurish kerak. Ulug'bek Xatamov, salom Ismat aka, sizga hayron qolmaslikning iloji yo'q. Siz prezident nazardasiz. Bugun aniq so'zlaringizdan guvohi bo'ldim. Ajab emas, yaqin kunlarda sizni davlatga taklif qilishsa, sizni hozircha ehtiyot qilishayotgan bo'lsalar, ne ajab. Rahmat, sizga ham ne ajab, ukajon Ulug'bek Xatamov. Yunus Otajonov, Ismat aka rahmat, sizga bor bo'ling, sog' bo'ling. Hamma gaplaringiz to'g'ri, hamma odamlar sizdek bo'lish kerak. Bo'lolmasak sizga ergashimiz kerak. Rahmat. Yana baho aeroportlar hozirgacha temir reshotkalar bilan o'rab tashlangan, o'zi aytgandan Qashqadaryogacha qamoqxonaga kirib chiqib keladiganday aeroportlar. Ukajon, davayti bu masalani keyinga qoldiraylik. Ilhom Davron, yaxshilik g'alaba qozonsin. Rahmatulloh Mahamadiyev, prezident tinib tinchmas. Rahmat. YouTube user Ismat Xushovga, assalomu alaykum Ismat aka. Bu quvonchli xushxabar uchun sizga mingdan ming rahmat. Juda yaxshi ish bo'libdi. Allaqanday zotini tayini yo'q, haromxo'r qalangi qasangilar davlatni egallab olib, xalqning boshiga nima kunlarni solmadi. O'g'rini o'g'ri desang, fohishani fohisha desang, endi bitta u kishicha boshqacha yozibdi, men uni ayta olmayman. Qamaladigan bo'lding, chunki o'sha o'g'ri, o'sha fohishalarni hukumatni egallab olgan edi. Xudo hammasini ko'rib turibdi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Polli qo'shilaman ukajon. Beparda so'zlaringizga ham qo'shilaman. Shahrux Turayev, gap yo'q, 100% qo'shilaman deyapti. Icham to'xtamang deyapti yana bitta inglizcha nom. Dali Farhodjon, sizga gap yo'q Ismat aka. Bunday prezidentni qadriga yetmagan odamlar ko'r bo'ladi.
ming rahmat sizga. Balshoy brat, ismat xushlik ko'rsatuvlarining haqiqiy narkomaniga aylanganman. Har kuni kutadigan bo'lyapman. Uxlolmayman. Nada Zakadirovitsa, Qozog'istondan salom. Faxriddin akaga esa ko'ngil aytib qolaman, hamdardlik bildiraman. Bardam bo'lishsin. Biz Allohnikidirmiz va unga qaytajakdirmiz. Yaratgan egam Firdavs jannatlaridan joy ato qilgan bo'lsin onalariga. Ergash Sultonov, prezident bo'lmasdan oldin bosh vazir vaqtida gapirgan gaplaringiz qani? Endi paxta qo'yishning foydasi yo'q. Ergash Sultonov, men Shavkat Mirziyoyev endigina hokimiyatda olayotgan paytda ozodlikdan chiqib gapirganman. Davlat to'ntarishi bo'ldi, inoyati bilan Mirziyoyev hokimiyatni noqonuniy qo'lga kiritdi deb. Men bu gapdan tonmayman, ukajon. Aytganman. Lekin keyingi voqealar meni ko'zimni ochdi. Yigit so'zidan arslon izidan qaytmaydi degan gap bu mutlaqo noto'g'ri gap. Agar xato qilsa, yigit ham so'zidan qaytishi mumkin. Men ozodlikdan aytdim shu gapni, mamlakatda perevorot qildi Mirziyoyev deb. Bir oydagi voqealar shunaqa dahshatli tus oldi. Men bir oydan keyin ozodlikka yana chiqib xato qilganimni, Mirziyoyevdan men hech qachon kutmaganimni bunaqangi jasoratlarni aytganman va o'shandan buyon mana hozirgacha men mana shu gaplarim to'g'ri ekanligiga xursandman va men o'z vaqtida xatolarimni tan olishlarim ham menga hamisha obro'y olib kelayotganini va bugun meni atrofimda 100 minglab odamlar Shavkat Mirziyoyevga mehr va muhabbat qo'yayotganligini mana bugun hamma ko'rib turibdi. Shu uchun men u gaplardan tonmayman. Men bosh vazir bo'lgan paytda hamisha tanqid qilganman bu kishini. Chunki Islom Karimov emas, bu kishi aybdor deb o'ylaganman. Endi bilsak, Islom Karimov hammani o'zini zulmiga aliga qildirib shunday siyosatni o'zi belgilaganligi ma'lum bo'ldi. Bu narsalarni bilgandan keyin odam o'z xatolarini tan olishi nimaga yomon bo'lishi kerak? Azizim, do'stim, mana shunday gap sizga javob. Ergash Sultonov, rahmat do'stim. Nurik Nabibullayev, друзья, давайте любить друг друга. Мы все в одной лодке. Yana baho, tekshirish aeroportdan 50 metr yetmay temir rishotga oldidan boshlanadi. Ukajon, aeroportlar haqida alohida mavzu qilamiz, iltimos. Rahmat Ismat aka, Farzona Sobirova, jarangdor ovozingiz hech qachon pasaymasin. Farzona Sobirova, rahmat, singlim, sizni juda ko'p mana qizlarim aytadi, nimaga bu kishiga javob bermaysiz? Sizga juda katta mehr, muhabbat qo'ygan bu kishi deydilar. Men hech mehr muhabbat sezmayapman, lekin mayli har qalay sizni jarangdor ovozingiz degan uchun rahmat. Farzona singlim, hamma izohlaringizni qizlarim ko'rsatdi. Rahmat sizga. Men e'tibor qila olmaganim uchun uzr so'rayman. Sabohat Abdullayeva, assalomu alaykum Ismat aka. Sizga chin yurakdan minnatdorchilik bildiraman. Prezidentimga uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. Jasur, sher yurak prezidentimizga ko'z tegmasin. Xudoni o'zi yomon odamlardan saqlasin, avaylab asrasin. Saodat Abdullayevaga shon sharaflar bo'lsin. Yurt boshimiz sog' bo'lsinlar doimo, dedi yana ikkinchi bir arab ismlarini yozgan, harflarini yozgan kishi. Farzona Sobirova, Ismat aka, ba'zi bir muxlislaringiz kommentchilar nima uchun tergovchimi deyman. Siz o'zi kimsiz, qayerdansiz, u bu gaplar aytib tergayapti. Tergab ham qo'yishadi. Shaxsan menda shubha uyg'otdi bir ikki kimsalar. Juda to'g'ri aytdingiz. Unaqa shubhalardan bittasini men hozir o'qib beraman. Trollcha. 18 yoshli yigitcha trollik qilaman dedi, uka. Uying kuyib ketmasin yana. Farzona singlim, rahmat. Ismat aka, qamalganman dedingiz. Qamoqxona shart-sharoiti kun tartibida so'zlab bering, lekin uzr kechiring. Qamalganman, 3 marta qamashganman, 3 marta ham zonaga yubormay qo'rqitish uchun qamab chiqarib yuborishgan. Birinchi marta 6 oy qamaganman, oliy sud meni oqlagan, prezidentni amnistiyasi bilan chiqargan. Bular haqida Ismat Xushovning Prezident Erkatoyining sarguzashtlari nomli siyosiy xotiralar kitobim dunyo o'zbeklarida turibdi, yozilgan. Bir kun alohida siz uchun singlim, men yarim soat vaqtda faqat qamoqxonalar va o'zimni qamoqxonadagi ko'rgan kechirgan, qon va ter hidi anqib turgan qamoqxonalar, zindonlar haqida shaxsan siz uchun yarim soatlik dastur qilib aytaman, lekin qamoqxonani qo'ying siz. Lekin aytaman baribir, chunki siz iltimos qilyapsiz. Kozim Shahasanov,
vatan gadoga aylangan xalqiga vatan darvozalarini ochgan Allohga hamdlar bo'lsin. Prezidentimizning umrlari uzoq bo'lsin. Hissa qo'shgan Ismat Xushni hidoyat qilsin, hidoyatda qilsin. Alloh xalqimizni o'zing ulug'lagin, o'zing ikki dunyo yomonliklaridan asragin, ikki dunyo saodatini bergin. Amin. Kazım Shahasanov. Mana prezidentimizga qanchalik yaxshi duolar kelyapti mana. Yaxshilikka, mana shunday yaxshilik bilan javob qaytadi hamisha. Shavkat Miromonovich, Ismat Xushov, o'zbek xalqi baxtiga umringiz uzoq, martabangiz ulug' bo'lsin. Alloh panohida asrasin. Amin. Shunday rahbar, rahnamoligi yetkazgan Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Kazım Shahasanov, rahmat do'stim. Bobur Sadullayev, rahmat sizga Ismat aka. Mamlakatimizda adolat o'rnatilish uchun katta hissa qo'shyapsiz. Sizga O'zbekiston qahramoni unvonini berish kerak. Haqiqatgo'y insonlarni Alloh o'z panohida asrasin. Amin. Bobur Sadullayev, yaxshi gaplar ku, endi bular amalga oshmasa kerak. Azim Shahazanov, Ismat Xushov maqtansa arziydi. Ismat Xushov maqtansa arziydi. Ismat Xushov maqtansa arziydi. Allohim Shavkat Mirziyoyev atroflariga o'ziga o'xshaganlarni ko'paytirgin. Amin. Ota bobolarimizni, ulug'larimizni duolari ijobat bo'lmoqda. Uyg'on xalqim, bu rahbarga kamarbasta bo'lmaslik gunohdir. Mana Shavkat Mirziyoyevni atrofida xorijdagilarni qasam yodini eshityapsizmi? Bular Mirziyoyevni endi hech kimga xafa qildirib qo'ymaydi. Qasam ichyapti bular. Shavkat Mirziyoyev uchun mana bitta tele dasturimni ta'siri, bitta yozgan tur qator xatimni va Mirziyoyevni shu xatga rezolyutsiya qo'ygani nemedlarni ruxsat beringlar deb. Mana qanchalik dunyo o'zbeklarini nimaga keltirdi? Hammasini oyoqqa qalqtirdi. Agar shu bugun Mirziyoyev shunday menga imo qilsa, bular 10 ta nayza bilan qurollanib Mirziyoyevga borib saroyini atrofini shunday o'rab olib, pashshani ham kirgizmaydi bular. Mirziyoyev agar bir og'iz chaqirsa, mana shu askarlarim bilan, nayzalar bilan butun mana Mirziyoyevni bular hech qachon xafa qilib qo'ymaydi endi. Hech qanaqangi isyonchilar, hammasi podvalga ularning hammasi. Aziz do'stlar, mana ikkita dasturimga bugun kelgan yuzlab savollarni tezlik bilan o'qib berdim. Ana endi meni haqorat qilgan, mana shu ishlar uchun, mana shu faoliyatim uchun haqorat qilgan xatni o'qib beraman. Eslatib o'taman, yozib oling, Jasur Tojiddinov. Lekin Facebookda tutta Jasur Tojiddinov turibdi. Bittasini surati bor, uchtasini surati yo'q, bulamas. U bolani surati boshqacha edi, u olib tashabdi o'zini Facebookda. Nima uchun tushunmadim. Shuning uchun yana qonuniy faqat munosabat bildiringlar. Boshqa harakatda kerak emas. Uni biz o'zimiz kerakli nimalar o'zi uni o'zlar bilishadi. Uni xavotir olmanglar. Qonunsizlik qilmasligimiz kerak. Tak, demak, men o'qib beraman. O'sha yigitni xatini. Bu xatni eshitsangiz, o'zi tushunasiz. Kim yozgan bu xatni? Так. Men uchun og'ir bo'lsa ham o'qib beraman do'stlarim. Jasur Tojiddinov. Kanada davlatida yashamoqdasiz. Dunyoviy siyosatlarni kuzatib va guvohi bo'lib bormoqdasiz. Siz til yog'lamachi, aferist, yolg'onchi, xalq uchun bu ko'rsatuvni o'zingizni manfaatingiz uchun O'zbekistonga qaytish uchun laganbardorlik qilyapsiz. Sizni bu harakatlaringizni xalq bilmaydi, eshitmaydi deb o'ylaysizmi? Xalqni ahmoq deb o'ylaysizmi? Sizdek jurnalistlar O'zbekistonga loyiq emassiz. Kanada davlatiga laganbardorlik qiling va o'sha yerda qoling abadul abad. Muttaham siz bo'lasiz. O'zbekistonda bo'layotgan islohotlarni tashqaridan ko'ryapsiz. Ichkaridan ham bir nazar soling. Dunyo o'zbeklari deb atalgan ko'rsatuvingizni dunyo laganbardorlari deb almashtiring deb buyog'iga sizga hurmatim cheksiz edi. Afsuski hafsalam pir bo'ldi. Siz kasbingizni o'zgartiring. Ana o'shanda tanilasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Minglarcha afsuslar bo'lsin. Laganbardorlar deb buyog'ini haqoratga o'tib ketgan ularni o'qib bermayman. Mana sizga xat.
siz o'zlaringiz bu yigitga javob beringlar, faqat qonun doirasida fikr bildiringlar, xolos. Boshqa harakatlar kerak emas. Xo'sh, bu yigitni o'zini fikr emas albatta. Mana meni hozir men 1 soat bo'ldi, 55 minut bo'ldi, dasturni tugatishim kerak. Men sizlarga yuzlab odamlarning fikrini o'qib berdim. Bugun bitta vatandoshimizga darvoza ochildi. Butun O'zbekiston tashqaridagi o'zbeklar Shavkat Mirziyoyevga qasamyod qilib mana o'qib berdim hamdu sanolarini. Mana prezidentni asli siyosati qanaqa edi, lekin bu siyosatni kimlar bo'g'ib kelishdi. Demak, biz baxtiyor bo'lganmiz, xo'p, bizni zafar quchajak, tepamizda charx aylanib qaldirg'ochlar uchajak. Mana shu saodatli kunlaringiz muborak bo'lsin, aziz muhojirotdagi vatandoshlarim. O'zbekiston prezidenti bugun mana O'zbekiston xalqini chetga chiqib ketgan qismini ham o'z farzandlari deb bilishini guvohi bo'ldingiz. Bugun bizda bitta iltimosimiz bilan onasi vafot etgan Torontodagi Faxriddin Xudoyqulovga 24 soat o'tmay javob qilishdi va uni Toshkentda rasmiylar kutib olishdi aeroportda. Bir og'iz mana dunyo o'zbeklari bosh muharririni maktubi, prezidentga, davlat rahbariga yozgan maktubiga. Mana adolat, mana haqiqat. Men bu yerda Shavkat Mirziyoyev shaniga aytilgan yuzlab muxlislarimizni o'qib berolganimni o'qib berdim. U izohlar kelishda davom etyapti. Shavkat aka, men boshimni egib sizga, sizning matonatingizga, jasoratingizga ta'zim qilaman. O'ylaymanki, biz dunyo o'zbeklari, muxlislari, o'quvchilari sizni yuzingizni yerga qaratmaymiz. Bu erkakcha qasamyod sizga. Bu Ismat Xushovning emas, Ismat Xushov atrofida birlashgan 100 minglab xorijdagi o'zbekistonliklar qasamyodi bu. Biz hech qachon sizni yuzingizni yerga qaratmaymiz, Shavkat aka. Vaqtimizga omon bo'ling. Bugungi dasturimiz mana shu yerda tugaydi. Shu kayfiyat, shu ruh bilan agar yana bitta dastur qilmasak uyat bo'ladi. Bu dasturda ham savollarga javob beramiz. Omon bo'ling aziz do'stlarim.